Kuzgi kiyimlarni zo'rlari kelyapti, qizlar, qop qop kelyapti. Bularni hammasini narxlaymiz. Sizlarga bitta zo'r narsa aytaymi, qizlar? Endi nechi pul ekan, nechi pul ekan deb umuman o'ylanib yurmaysizlar, chunki hammasini o'zini narxlari o'zida ilingan. Narxini ko'rsatmayman, chunki boshqa joydan ancha arzon, urush to'polon qilib qolishinglar mumkin. Man bilan qaranglar, qizlar, assalligini, bularni mana buni turishini qaranglar, chiroyliligini, qizlar. Давайте shuni bitta narxini ko'rsataman sizlarga. Mana, 54 000 so'm. Mana buni qaranglar, asalligini ko'ryapsizlarmi, qanaqa chiroyli? Mana bularni qaranglar, asalligini. Xullas, kelasizlarda, hammasini shuni narxini ko'rasizlarda, bitta bitta yig'ib olib ketaverasizlar. Mana shu yerda turgan hamma tovarlarni, qizlar, narxlari bor, ko'ryapsizlarmi? Narxiga qarab bitta bitta olib ketaverasizlar. Mana bularni qaranglar, chiroyliligini, qizlar. Mana bularni qaranglar, asalligini qaranglar, qanaqa chiroylilari keldi. Shunaqa zo'r narsalar keldi, qizlar, shunaqa.